Özbekistan Respublikası Fuqarolar sağlığını saqlaş to'g'risidagi qonunda fuqarolarning tibbiy yordam ko'rsatish uchun murojaat qilish va tibbiy yordam olish vaqtida qanday huquqlarga ega ekanliklari belgilab qo'yilgan. Qonunning 24-chi moddasiga ko'ra bemor tibbiy yordam so'rab murojaat qilgan va tibbiy yordam olayotgan paytda quyidagi huquqlarga ega: tibbiyot xodimlari va xizmat ko'rsatuvchi xodimlarning hurmat va mehr-muruvvat ko'rsatishlarini, shifokorni va davolash profilaktika muassasasini tanlash, sanitariya gigiyena talablariga javob beradigan sharoitda tekshiruvdan o'tish, davolanish va parvarish qilinish, tibbiy yordam so'rab murojaat qilganligi, sog'lig'ining holati, qo'yilgan tashxis to'g'risidagi ma'lumotlar hamda uni tekshirish va davolash chog'ida olingan boshqa ma'lumotlarning sir saqlanishi, tibbiy aralashuvga o'z ixtiyori bilan rozilik berish yoki uni rad etish, ixtiyoriy tibbiy sug'urta doirasida tibbiy va boshqa xil xizmatlardan foydalanish, tibbiy yordam ko'rsatish vaqtida sog'lig'iga zarar yetkazilgan taqdirda ko'rilgan zararning o'rni qonunchilikda belgilangan tartibda qoplanishi, huquqni himoya qilish uchun huzuriga advokat yoki boshqa qonuniy vakilni qo'yilishi, huquqlari buzilgan taqdirda bemor yoki uning qonuniy vakili bevosita davolash profilaktika muassasasi rahbari yoki boshqa mas'ul shaxsga yuqori turuvchi boshqaruv organiga yoki sudga shikoyat bilan murojaat qilishlari mumkin bo'ladi.